Nostra aka, qanaqasiga ham qurtib ham gaplasha olasiz? Ayana boshqa qanaqasiga? Qurtib palov shu bor retsept. Men siz bilan ishlayotganimdan juda ham xursandman. Bizani mijozlar ham juda ham yaxshi. Mijozlarning onasini. Sen asosiy maqsading klient cho'ntagidan pul olib, o'zining cho'ntagingga solish. Bu to'g'ri, lekin mijozlar ham bir ikkisini sovg'a qilsa yaxshi bo'larmidi? Yo'q. Ey, birinchi qoida. Hiç kim, hiç qaysi biznesmen bilmiydi. Aksiyalı tepeye ketadimi, pastga tushadimi, aylanadimi, hiç kim. Daha sen bilen bana. Xuddi xurmani ishimi buyurganday jim bo'lishing kerak. Xurmani baligini bilasanmi, to'g'rimi? Da, bilaman. Xurmo, yaxshi meva. Da, xurmo, xurma, kim nima desa ham xurmoni yebdi. Bular hammasi yo'q narsa. Prosto ko'z oldidagi chang. Hech qaysi yo'q, hammasi ertakka o'xshaydi. Dalishe eshitdim. Biz hech narsa qurmaymiz. Hech narsa sotmaymiz. Yo'q. Значит, sani klientingga normalni soqqa kelsa, u xursand bo'ladi. Bor budini olib, sekin hammasini yig'ishtirib surib olishga harakat qiladi, lekin sen unga yo'l qo'yma. Aks holda bu haqiqatga aylanadi. Sen shu payt nima qilasan? Ajoyib g'oya o'ylab topasan. Misli ko'rilmagan. Yangi o'yin, yangi stavkali. Bor budini ustiga yozgini qo'shib, hammasini tikib olish uchun. Va u har gal pul tikishni boshlaydi. Chunki ular hammasi ochko'z. Sen esa bu ishni qayta, qayta va yana qayta qilasan. U o'zini boyib ketdim deb o'ylaydi. Boyib ketdi qog'ozda. Lekin biz sen bilan birinchi kelgan odamlarmiz. Hamma soqqani biz olib ketamiz, onasini emasan. Bu narsadan o'rganganimdan juda ham xursandman. So'z bilan ta'riflab bera olmayman. Yana bitta qoida bor. Надо брат расслабиться. Hasharga chiqasanmi? Hasharga? Hasharga chiqamanmi? Chiqaman. Da. Nechchi marta? Haftasiga 2-3 marta. 3-4 marta. Ну, qo'ysangchi, qanaqadir jalki detski yurmang. Masalan, men 2 marta chiqaman. Ertalab badan tarbiyadan keyin, i abiddan keyin. Seriozmi? Buni men o'ylab topmaganman. Bu fakt. Aks holda toming ketib, yotib qolasan. Yoki undan ham yomoni, bunaqasini ham ko'rganman. Seni qamashadi. Meni qamasharni xohlamayman. To'g'ri qilasan. Bo'sh vaqting qoldimi, sirasi borib daraxtdek. Undan tashqari odamlarga haqiqatni aytma. Ular xuddi o'zini gap o'ynayotgandek his qilsin. Charxpalak. Charxpalay. Odamlarni charxpalaydi uchir. Kun tun, ertalabdan kechgacha, yil bo'yi, umrini oxirigacha. Qalbini eshit. Bugun siz tez, oson va eng asosiysi halol yo'l bilan katta pul topish haqida bilib olmaysiz. Da. Deyarli hammamiz Abdullajon filmini ko'rganmiz. Ja ko'rmagan bo'lsak ham qaysidir sahnalarga ko'zimiz tushgan. Masalan, filmdagi mana bu joyi ko'pchilikning esida bo'lsa kerak. Ты что меня копируешь, а? Не, брат, я просто это такой формат. Я вижу, я знаю, такой... это кто там? Иди отсюда. Хотя не, идем. Йоп, Ян. Газенбос, ука. Рахмат, аке. Хулас фильм, шу джойе. Анашина, купай тарала сама. Купай трима? А? Йокета хаберима. Купай тар. Хозер дундрамс. Мана да, да, олень. Astagfirullah. Tan oling, bir marta bo'lsa ham bu narsani orzu qilgansiz, ya'ni tez va oson boyib ketish, pullarni ko'paytirib yuborish. Shaxsan men bunaqa xayolga hech qachon bormaganman, ammo sevgan qizim boshqa mendan boyroq odam bilan yurib ketganidan keyin yoki o'rtoqlarim choyxonaga chaqirishni to'xtatib qo'ygandan keyin o'ylab qoldimki, meni boyib ketishim menga kerak bo'lmasa ham yonimdagi odamlar uchun juda ham muhim ekan. Kasal bo'lib qolgan paytlarim dorilarimga 800 ming pul ketganini bilib, mazam yana ham ko'proq ochib qoldi. Pul topish kerak. Iloji bo'lsa tez va oson yo'l bilan. Bugun siz pullaringizni ishlatadigan firibgarlar, soddalikning oqibatlari va orzularingiz qayergacha olib kelishi haqida bilib olasiz. Cho'zib o'tirmasdan gapning dollosidan boshlayman. Bir uyum ahmoli boshqa bir to'da ahmolani ahmoq qilish orqali pul topishadi. Ya'ni sizga pul topish yo'lini o'rgatadigan insonlar aynan sizning pullaringiz orqali boyib ketishadi.
Hozir tushuntiraman. Iqtisodiyot ilmida moliyaviy piramida degan tushuncha bor. Nimaga aynan piramida? Chunki bu sxema xuddi piramidadek ishlaydi. Ya'ni eng pastda juda ko'p inson bor, tepaga chiqqan sari kamayib boradi va eng yuqorida bitta yoki ikkita odam turadi. O'z-o'zidan daromad ham xuddi shu piramida kabi bo'ladi. Eng pastdagilar 100 so'm ishlasa, eng tepadagilar 1 million. Deyarli hamma joyda shunaqa-yu, deyishingiz mumkin. Da, lekin oddiy ishxonalarda ishchilar buruni pulni uxlatgan uchun emas, halol mehnat qilgan uchun oliy olishadi. Ko'p joylarda deyarli hamma yoqda aniq belgilangan pul, ya'ni ruschalab aytganda fiksirovanная зарплата bor. Undan tashqari ba'zi xonalarda gonorar bo'lishi mumkin, ya'ni qo'shimcha rag'batlantirish pullari. Ammo u ham aynan o'sha qilgan halol mehnati uchun qo'shib beriladigan pul. Islom ishsiz qolgani uchun biroz tushkunlikka tushgan. Do'stlari allaqachon yaxshi korxonaga joylashib, soqqani bosib yotishibdi. U esa hatto ovqat uchun ham birovdan pul so'rab yuribdi. Uydagilardan qachon sanam normalni odamga o'xshab pul topishni boshlaysan degan gaplarni eshitish uning joniga tegdi. Ilojsizlikdan internetga kirib, u yerdan ish qidira boshladi. Oyiga 3000 dollar, ofisdagi ish, yaxshi kollektiv. Diplom ham shartmas ekan. Shoshilish kerak. Meni o'rnimga boshqa odamni olishmasin taqin. Nima deb o'ylaysiz? Siz oyiga qancha pul topsangiz sizga yetadi. Buning uchun bir oylik o'rtacha kirim chiqim, ya'ni rasxodlarni hisoblash kerak-da. Bu hammada har xil, lekin o'rtachasini olamiz. Aytaylik, er-xotin va bitta yosh bolasi bor. Kuniga kamida 2 non oladi. 5000, 6000, 10000 bo'lar. Undan tashqari yo'l kira. Hamma har xil ishlatadi. Kimdir taksida yuradi, kimdir avtobusda. O'rtacha olganda unga ham 10 ming deylik kunlik rasxod. 10 ming, 15 ming, mayli 20 ming. Keyin har oylik ro'zg'or. Uni ham hamma har xil qiladi. Kimdir 500 millik, kimdir 700 millik. Keyin kommunal to'lovlar. U deyarli hammada bir-biriga yaqinroq 300-500 ming atrofida bo'lishi mumkin. Kiyim-kecha, latta-putta, tug'ilgan kun to'y-hasham va xudo ko'rsatmasin kasal bo'lib qolishingiz ehtimollari. Shularni hammasini o'rtacha hisob-kitob qiladigan bo'lsak, xom shotda itogo 2-2.5 million so'm atrofida bo'ladi. Bu summaga qoniqib yashaydigan odamlar bor. Lekin bu natijaga qoniqmasdan yana ham ko'proq soqqa ko'tarish ilinjida bo'ladigan odamlar topiladi. Masalan, men blogerlik qilishni boshlagandan keyin talablar ham shunga yarasha o'sishni boshladi. Qo'yayotgan videolarimiz sifati dodamni eski kamerasidek ko'rinmasligi uchun iPhone olishim kerak. iPhone olgandan keyin shunga yarasha AirPods, MacBook va shunga o'xshash narsalar. Maqtanchoqlik maqsadida emas, qulay bo'lgani uchun. Avtobusda ham yurolmayman, chunki kech qolishim mumkin. Shu joyda qanaqadir aqllilar chiqib, vaqtli turib harakatingni qil deydi. Lekin kechasi bilan yo ssenariy yozgan bo'laman yoki montaj qilgan bo'laman. Itim bo'li yozni issiq kunida 1 soat avtobusda yurib kelsangiz, terlagan basharingiz kameraga umuman to'g'ri kelmaydi. Xullas, ko'p pul topishim kerak degan narsani men o'ylab chiqarmaganman. Bu butun insoniyatda bor narsa. Ya'ni menga bu 2-2.5 million so'm pul umuman yetmaydi. Endi men ko'proq pul topishim kerak. Ko'proq pul topishim uchun ko'proq mehnat qilib yaxshi natija ko'rsatishim kerak. Bu aynan mandagi vaziyat. Boshqalarda esa bu biroz boshqacharoq ishlaydi. iPhone yoki AirPods ishni osonlashtirish uchun emas, maqtanchoqlik uchun. Qimmat kiyim do'stu dushman oldida yaxshi ko'rinish uchun. Qora jentri esa merkantil qizchalarni o'rash uchun. Merkantil bu pulga uchadigan qizlar haqida. Shu joyga kelib odamlar ikki turga bo'linadi. Bir toifa odamlar o'sha boy aytganimdek menga o'xshab mehnat qilib, yillar davomida o'zini ustida ishlab nimagadir erishishga harakat qiladi. Nu hammamiz bilamizki, bu hech qachon tez va oson bo'lmagan. Shunda ikkinchi toifa odamlar paydo bo'ladi, ya'ni tez oson yengil yo'l bilan katta pul topish xohlaydigan entuziastlar. Chala biznesmenchalar chiqib, bir sim, ikki sim qilish, qo'zichoqni qo'chqorga, buzoqchani esa buqaga aylantirish taklifini berishadi. Shunda sodda odamlar ko'r-ko'rona mana shu gurulan orqasidan ergashishni boshlashadi. Albatta, shu joyiga bunaqa manipulyatsiyaga kim ham ishonardi deydigan mumkin ekspertlar topiladi. Lekin gap shundaki, insoniyat aqli rivojlangani sari ularga mos yolg'onlar ham kuchayib boraveradi. Eng mashhur misol Leonya Galup ko'p bilan bog'liq reklamalar. 1994-yil butun Rossiya bo'ylab MMM vasvasasi tarqala boshladi. Sergey Mavrodiy o'zining akasi Vyacheslav Mavrodiy hamda Olga Melnikova bilan birgalikda 1989-yil MMM ochiq aksiyadorlik jamiyatiga asos soladi. Boshida faqat import texnikasini olib kelib sotish bilan shug'ullangan kompaniya keyinchalik haqiqiy moliyaviy mashinatsiyalar qilishni boshlaydi. SSR tarqagandan keyin xalq tushkunlikka tushgan, ko'pchilik ishsiz qolgan. Pul esa kundan-kunga qadrsizlanib bormoqda. Inflyatsiya 2000%ga ko'tarildi. Shunda ko'zoynak taqqan beg'ubor muzik chiqib, insonlarga boyib ketish imkoniyatini va'da qiladi. Ko'rinishidan oddiy botanikka o'xshaydigan bu insonga millionlab odamlar ishongan va o'z pullarini topshirgan.
O'sha paytlari boyib ketishni xohlagan tadbirkorlar hukumat bilan kelishib, o'z ishlarini boshlashlari kerak edi. Ammo Mavrudiy boshqa yo'lni tanladi. Qiynalgan aholining ko'ngliga yo'l izlab, ularning cho'ntagiga egalik qilmoqchi edi. Misli ko'rilmagan vahimali reklamalar, butun shahar bo'ylab osilgan plakatlar va 91-yil sentyabrda aholi uchun homiylashtirilgan tekin metro kuni va shu orqali MMM ommaga ishonchli tashkilot sifatida tanila boshladi. Mehr qozonildi. Endi bemalol xalqqa pulni shilsa bo'ladi. Lekin qanaq qilib? Albatta mahsulot sotib. Faqat u mahsulot qog'oz, lekin oddiy qog'oz emas. O'z kompaniyasining aksiyalari 991 ming ta aksiyani har bittasini 1000 rubldan sotadi. Qiziqarli tomoni shundaki, bu aksiyalarning narxi kundan-kunga oshib boradi va bu o'sishni faqat Mavrudiyning o'zi belgilaydi. Shuning hisobiga bugun kechagidan qimmat, ertaga esa bugungidan ham qimmatroq bo'ladi degan tushuncha yuzaga keladi. Bu taktika ish berib, hamma aksiyalar bir oy yo'qolmasdan sotilib ketgan. Qisqa qilib aytganda, har doimgi sxema. Pul berasan, bir qancha vaqtdan keyin foizi bilan olasan va bunaqa holatlarni ko'p joyda uchratishimiz mumkin, hattoki banklarda ham. Lekin bank firibgarlik sxemasi hisoblanmaydi. Nimaga? Chunki ular orasida bitta kichkina farq bor va u haqida hozir gaplashamiz. Salom, bu Texnoplof emas. Men esa Sadullo Abdullayevman. Xullas, men iqtisodiyot sohasida o'qib chiqqanim uchun Kunduziy meni bu videoda ishtirok etib bir fikr bilan bo'lishgani taklif etdi. Mutaxassis fikri desa ham bo'ladi. Xullas, bank bilan moliyaviy piramidani asosiy farqlari va qanday qilib ularni farqlash mumkinligi haqida xossilarga tushuntirib beraman. Masalan, bank qanday ishlaydi? Bank bir odamdan pulni depozitga, ya'ni qarzga olib turib, boshqa odamga kreditga, ya'ni yanada qarzga berib turadi, faqat kattaroq foiz uchun. Masalan, men bankka kelib 10%lik depozitga 1000 so'mni qo'yib turdim. Demak, biron-bir vaqtdan keyin bank menga 1000 so'mni emas, 1100 so'mni qaytarib berish kerak bo'ladi. Undan keyin esa mana shu bank boshqa odamga xuddi shu 1000 so'mni kreditga beradi, faqat 10%lik kreditga emas, 20%lik kreditga. Demak, biron-bir vaqtdan keyin mana shu odam unga 1000 so'mni emas, 1200 so'mni qaytarib berish kerak bo'ladi. Sal vaqt o'tib, bank mana shu 1200 so'mdan mana 1100 so'mimni qaytarib beradi, o'ziga esa orasidagi 100 so'mni qoldiradi. Foyda sifatida ular ham bu narsaga yashash kerak-ku, to'g'rimi? Ana shu tizimda bank bemalol istalgan vaqt davomida ishlay oladi va faoliyatini to'xtatib qo'ymaydi. Endi moliyaviy piramidaga kelsak, moliyaviy piramida bir odamdan pulni olib, ikkinchi odamga xuddi shu pulni berib qo'yadi. Masalan, piramida mendan 1000 so'mni olib qo'ysa, boshqa odamga ham mani 1000 so'mimni berib yuboradi, o'ziga esa hech nimani qoldirmaydi. Bo'lmasa ular qanaqa foyda ko'radi deb so'rashingiz mumkin. Sir shundaki, qancha ko'p odamlar mana shu piramidaga qo'shilsa, ularni g'aznasida shuncha ko'p pul ko'payadi. Chunki darrov hammaga pulni tarqatib tashlamaydi-ku ular. Va shu deb pul berishga tayyor bo'lgan odamlar bor ekanmi, demak, piramida o'z faoliyatini davom ettiraveradi. Agarda pul bergan tayyor bo'lgan odamlar tugab qolsa, piramida barbod bo'ladi. Endi masalan, moliyaviy piramidani bankdan qanaqa qilib farqlash mumkin desangiz, moliyaviy piramidalar juda ham katta foizlarni taklif qilishadi sizga. Banklardan baland bo'lgan foizlarni. Ana shu payt shubhalaning. Ba'zi bir paytlarda esa moliyaviy piramidalar moliyaviy piramida ekanligini bekitmaydi ham. Shuning uchun bunaqa narsalarga tutilmang. Va piramidaning eng katta xavfi shundaki, agarda piramida endi ochilganda, endi boshlanganda kirib olganda ulgursangiz, pul yoki daromad ko'rishingiz mumkin. Agarda oxirida foyda bo'lib qolgan bo'lsangiz, butun mablag'ingiz kuyib ketishi ham mumkin. Endi esa bu va bunga o'xshash ko'pchilik holatlarni Kunduziy namuna sifatida o'zi sizlarga yetib beradi. Moliyaviy savodxonliklarni ko'taringlar. Men Sadullo Abdullayev edim. Xayr. Tushunganingizdek, bu kabi noqonuniy o'yinlar hech qachon yaxshilik bilan tugamaydi. Lekin shunga qaramasdan sodda xalq o'z pulini oborib beraveradi. Nimaga? Bunga bir qancha sabablar bor. Birinchidan moliyaviy inqiroz, ya'ni krizis, ikkinchidan albatta savodsizlik, ya'ni o'sha bilmaydi bu ishni nima bilan tugashini yaxshilab o'rganib chiqmagan va albatta o'ziga chaqiradigan reklamalar. MMM reklamalariga alohida san'at asariga qaraganday qarashimiz kerak. Masalan, o'sha mashhur Nas znayut все reklamasi. Нас знают все. Yoki o'sha mashhur Leonya Golubkovning hayoti haqidagi mini serial. Golubkov xalq orasidan chiqqan oddiy mujik. Unga omad kuldi, chunki u MMM bilan ishlashni boshladi. Endi uning 1 so'm puli osonlik bilan 4 so'mga aylanadi. Xalqqa esa bu narsa yoqadi. Eng qiziq tarafi, akasi unga haqiqatni aytadi. Alyavshik Leonka, a boltos. Ты забыл? Чему нас отец с матерью учили? Честно работать. Lekin Leonyada aniq javob bor. Я не халявщик.
Я партнер. Верно, Леня. Мы партнеры. АО МММ. Shundan keyin yangi xalyavchik, ya partnyor degan gap xalq tiliga qulay o'rnashdi. Bu reklamani qiziq tomoni shundaki, u yoqda absurd haqiqatdek, haqiqat esa absurddek ko'rsatilgan. Ya'ni Lyonyan akasi to'g'ri gap aytgan, ammo u odam alkash, pianist, bekor chiqib ko'rsatilgandan keyin unga hech kim ishonmaydi. Shuni evaziga keyinchalik sizni oldingizga kelibsan, xalyavchiksan desa, o'sha odam xuddi sizni ko'zingizda Lyonyan akasi deb ko'rinib qoladi. Bu atidan o'ylab topilgan obraz. Sizda esa unga tezkor javob bor. Aql bovar qilmas muvaffaqiyatdan keyin Mavrudi yana ham ko'proqni xolab qoladi. Bundan oldin 991 mingta aksiya chiqarib sotgan bo'lsa, bu safar 1 milliard qog'oz chiqarish xol edi. Lekin Moliya vazirligi unga ruxsat bermagan. Shundan keyin MMM Fondi kompaniyasining aksiyalari yana 991 ming donada ikkilamchi ravishda sotiladi. Ammo Mavrudiyga bu ham kam edi. Endi u o'z pullarini ishlab chiqarishga ahd qiladi. Jin nima bu? Lekin rasman u valyuta sifatida ishlatilmaydi. Oddiy xalq MMM kompaniyasiga borib xayriya pulini beradi, shunchaki kompaniya bo'lsa ularga javoban kupon qaytaradi. Tashqi ko'rinishidan u xuddi pulga o'xshaydi, faqat o'rtadagi Leninni surati o'rniga Sergey Mavrudiyni rasmi turadi. Hattoki bu qog'ozlarni rostakasin pul ishlab chiqaradigan qurilmada bosib chiqarishgan. 100 dona shunaqa kupon kompaniyaning bitta aksiyasiga teng edi. Xo'sh, buni odamlar nima qiladi? Esingizda bo'lsa, o'sha boya aytganimdek, bu aksiyalar narxi kundan-kunga oshib boradi. Kecha olgan aksiyangizni bugun sal qimmatroqga sotasiz, ertaga undan ham qimmatroqga, 3 oydan keyin ham vobshe qimmat narxga sotib olasiz. Va pa faktu fevralda olingan shunaqa kuponni siz avgust oyiga kelib 127 barobar qimmatga sotishingiz mumkin edi. Lekin nafs degan narsa hech qachon aqlga bo'ysunmaydi. Ras 127 barobarga o'sdimi? Demak 200 barobarga ham o'sadi deb sizni nafsingiz har doim to'xtatib turadi va odamlar o'sha maksimalni pikka chiqishini kutishadi. Ammo Mavrudiy ham ahmoq odam emas edi. 1994 yil 29 iyul kuni Sergey Mavrudiy o'z kompaniyasining aksiyalar narxini boshlang'ich ko'rsatkichiga qaytaradi. Ya'ni boshida 1000 rubl turgan aksiya kundan-kunga o'sib borib 127 000 rublgacha ko'tariladi. Shu orada soqqa qo'ygan odam qo'yoldi. Keyin Mavrudiy esa 127 000 aksiyaning narxini 1000 rublga tushirdi. Lekin endi ularning narxi 4 barobar tezroq ko'tariladi deb va'da berdi. Yana ham soddaroq tilda tushuntiraman. Sergey Boy o'zini aksiya yoki kuponlarni narxi oshishiga xalqqa o'rgatdi. Xalq ko'rdi, boshida 1000 rublga oldin keyin qimmatlashib ketdi. 100 barobar qimmatlashgandan keyin uni deyarli hech kim sotib ola olmaydi, chunki bo'ldi, paytida 1000 rublga olsa bo'ladigan narsani nima bor hozir 100 mingga olib. Olgan odamlar ham sotishga sal qiynalishdi, chunki balki yana oshar deb. O'shanda Sergey Mavrudiy hamma kuponlar narxini yana eski holatiga qaytaradi, ya'ni 1000 rubldan. Shundan keyin odamlar yoppasiga kelib uni sotib oladi, chunki bilishadi-da, uning narxi kundan-kunga o'sib boradi, ya'ni va'da qilindiki 4 barobar tez o'sadi deb. Konechno hamma sotib oladi, lekin MMM qanaqasiga shuncha pullarni aksionerlarga to'ladi? Ular ham bu pulni qattandir olish kerak-ku. Javob juda ham oddiy. Har doimgi piramida sxemasi, ya'ni birinchi kelgan odamga, ikkinchi kelgan odamga pulni berish, ikkinchisiga, uchinchisi va hokazo. Logikani ishlatib qaraydigan bo'lsak, bu holat uzoq davom etishi mumkin emas edi. Yo'q, qachondir odamlarni soni tugaydi, chunki hamma o'zi pul berib bo'ldi, yoki ularni beradigan puli tugaydi. Va albatta o'sha kun keldi. 94-yil 4-avgust Moskva soliq qo'mitasi amon yordamida MMM bosh ofisiga shturm uyushtirishadi. Bu holat telekanallarda jonli efir orqali namoyish qilingan. Ofisdagida ko'plab insonlar yig'ilib, bu holatga qarshilik ko'rsatishgan. Mavrudiyga qo'l tekkizman kabi yozuvlar, baqir-chaqir va noroziliklar. Soliq qo'mitasining ta'kidlashicha, MMM kompaniyasi davlatga 50 milliard rubl to'lamaganlikda ayblanadi. 50 milliard rubl katta pul, to'g'rimi? Da, lekin o'sha paytlar uchun bu fantastik darajadagi ulkan pul edi. Bu qarzni yopish uchun kompaniya bankrot bo'lib ketishi kerak edi. Lekin Mavrudiy o'sha paytlari kuniga 50 million dollar topardi. Moskvaning o'zida. Kimdirlar pulni dollarda hisoblaydi, kimdirlar kilolab hisoblaydi, yana kimdirlar qimmat tovarlarga chaqadi. A Mavrudiy bo'lsa o'z pullarini xonalab hisoblagan. Bitta xona, ikkita xona, beshta xona pulim bor deb. Это правда, что деньги, которые несли в АО МММ, измерялись комнатами. Ну да, комнатами там измерялись. Bo'ldi, uni kontorasi yopildi, uni qamashdi, всё, qutuldik. Bu voqeani tugatdik va nihoyat hammaga rahmat demoqchi edim, lekin afsuski qattiq adashimman. 94-yil uni qamashgan, lekin 2018-yilgacha uni firibgarlik ishlari davom etadi. Orada u deputatlikka nomzodini qo'yadi. Jin nima bu? Qanaqa deputat? U mashinik-ku.
Mashinikler ve deputatlar haqidagi hazillasakin chetga suramiz. Gap shundaki, o'sha paytlari xalqqa juda katta qismi Mavrudiyga ishonardi. Hukumat bo'lsa qo'zg'olon ko'tarilishidan qo'rqib, murosai madoriga borishga rozi bo'lgan. Lekin Sergey Boy ham xuddi Pablo Escobar kabi siyosatga oyog'ini ko'ndalang qo'ygan joyi bor edi. Uni deputatlik lavozimidan ozod qilishadi, chunki shuncha vaqt davomida u Gosduma yig'ilishiga atigi bir marta borgan. Xullas bu odam haqida qancha ko'p gapirsa, shuncha kam. U so'nggi nafasigacha shu ish bilan shug'ullangan va u shug'ullangan ishlarni men hozir sizlarga o'qib et bermasam juda ham qiyin. Internetdagi stock generation piramidasi, MMM 2011 va 2012, Bitcoin bilan bog'liq piramidalar, Xitoy, Tailand, Peru va Afrika davlatlaridagi MMM. Sotdi odamlar baribir uning orqasidan ergashib, unga pul beraverishgan. O'sha boy aytganimdek, bu yo moliyaviy savodxonlikni pastligi yoki ochko'zlik. Lekin bitta savol qiziqtiradi-da, o'sha paytlari yoki hozir davlatlar bu narsaga jim qarab turaveradimi? Yo'q. Aslida hech qaysi davlat jim qarab turmaydi. Har xil maktablarda darsliklar o'tiladi, televideniyada, internetlarda gaplashadi. Nu bu yerda boshqa narsa bor. Bir sim plus 2 sim bo'lib kelib turgandan keyin davlatdagi gap yoki maktabdagi gap sizga ta'sir qiladimi? Bu ham xuddi narkotik, alkogol, ayshu ishrat, kayfu safoga o'xshagan narsa. Yomonligini bilasan? Nu kayfda. Mavrudiy esa 2018-yil 26 mart kuni Moskvadagi avtobus bekatlaridan birida kambag'allik va ochlikda vafot etgan. Uning jasadini 4 kun davomida hech kim olib ketmagan. Paytida kuniga 50 million dollar topgan inson. Turli taxminlarga qaraganda 2 milliondan 15 milliongacha odam uning orqasidan ergashgan. Hayot juda ham kutilmagan voqealarga boy. Qanday yaxshi, oyga naqd 3000 dollar endi hamma narsaga yetadi. Bir oydan keyin yangi iPhone olaman deb o'yladi. Hozir mendan avvallari nima ish qilgansiz deb so'rashlari aniq. Men esa ularga marketologlikka o'qiganman, video olishni bilaman, bloggerlar bilan tanishman, avvallari banan sotganman, odam sotganman. Hazillashdim. Banan sotmaganman deb javob beraman. Zo'r hazilkashmanda deb o'zini maqtab qo'ydi. Qiziqarli fakt, moliyaviy piramidalar faqat bizning hududlarda shunaqa nomlanadi. G'arbda esa umuman buni tushunishmaydi. Nima, ularda firibgarlik ishlari yo'qmi? Yo'q, mashiniklar hamma joyda bor. Shunchaki Azam aka? Ha, ofisdami? To'rdaman, to'rda, keling. Bo'lmasa, asosan do'stim, qadirdon. Qarochi, zo'r tema. Prosta 100 dollar ber. Mana qara. Sayohat qilish yoqadimi senga? Gruziyaga borib keldik yaqinda. Vot, kruizdachi? Yo'q, kemada yurmaganman. Sen yurib ko'rishing kerak, senga yoqadi. Men o'zim ham ketaman 2 oydan keyin. Qarochi, 2 oy oldin 100 dollar shuna tikdim. U ko'payib boradi. Pulingda 100 dollarga sen 2 hafta Karib orollarining atroflarida sayohat qilsang bo'ladi. Mashinikli emasmi bu? Yo'q, pulni 100% halol ishonarli narsa. Katta-katta artistlar reklama qiladi. Ya'ni nervni artist bor bitta, shu ham reklama qilgan. Artist reklama qilgan bo'lsa, ko'rsin. 100 dollaring bo'lsa, anaqa, davay, kirgan biznesga. Kamera o'chuvmi? Yo'q emasmi? Ya, o'chuv. Men ta anaqa ketmang. 20 mingim bor ekan. Mashina 500 ming qilsa bo'ladimi? Unga boshqa bitta biznes bor. O'shanga tiksang, u 500 ming qilib olasan. U faqat dorilar bo'yicha, anaqa o'tlarga asoslangan dorilar bor-da. Ana min dardli dorimi? Xuddi. O'sha haqidan video qilmoqchiman yaqinda. Qilib reklama qil o'shani ham. Men ham hozir kakra o'sha bilan ko'rishim kerak. Klientim bor, dorilar sotishim kerak. Davay ko'rishamiz, davay. Bo'ldi, 100 dollar men topsam sizga sirasi beraman. Bo'ldi. 1903-yil italiyalik yosh yigit Charles Ponzi cho'ntagida atigi 2,5 dollar bilan Amerikaning Boston shahriga migratsiya qiladi. Aslida 200 dollar puli bor edi, lekin qimor o'ynab bor pulini yutqizib qo'ydi. Da, sezganingizdek, qahramonimiz yoshligidanoq tez va oson boyib ketish ilinjida bo'lgan va bu uchun hamma narsaga tayyor edi. Migrant bo'lgani uchun avvaliga katta ishlar bilan shug'ullana olmadi. Ko'cha supuruvchi, bo'yoqchi, kassir ko'p joyda uni firibgar va yolg'onchi ekanligini bilib qolib, ishdan haydab yuborishadi. 1907-yilda Kanadaning Montreal shahriga ko'chib o'tadi. Yaxshi muomala qilib, tanish bilish orttiradi va italiyaliklar uchun mo'ljallangan The Rossi bankiga ishga kiradi. U bankda ham o'sha o'zimiz bilganda bitta odamni pulini olib, boshqasiga berish bilan shug'ullanishardi va kutilganidek, u bank ham tanazzulga uchragan. Xo'jayini qochib ketgan, bank yopilgan, bankrot bo'lgan va bu holatdan bizning qahramonimiz Charles Ponzi to'g'ri xulosa chiqaradi. Ya'ni bu ish yomon ekan, boshqa qilmaslik kerak ekan deb to'g'ri yo'lga kiradi-yu, lekin bu holat ham unaqa uzoq davom etmaydi. Chunki soqqani hidi kelib turgandi-da.
g'alati eshitildi. 1919-yil Ponsi gazeta biznesini boshlashga ahd qiladi. Shunda Ispaniyadagi kompaniyalardan biri hamkorlik taklif qilib xat jo'natishadi. Konvertda o'ziga xos xalqaro kupon bor edi. Bu kupon qabul qilingan xatga javoban boshqa maktub yuborish uchun mo'ljallangan. Ya'ni sizga xat keladi, siz u xatni ochib o'qiysiz va unga javob yozmoqchi bo'lsangiz pul to'lashingiz kerak-da. O'sha paytlar xat jo'natish pulli bo'lgan. Hozir tekin prosta munoqib yozib jo'natavorasiz. Va u pul hamma davlatda har xil bo'lgan, har xil valyuta, har xil kurs, har xil pul birligi va shunaqa muammolarni umumiylashtirib bitta hal qilish uchun kupon o'ylab topiladi. Bu kupon bir qancha ko'plab davlatlarda tan olingan, ya'ni sizga kelgan xatni olib, o'sha kupon bilan to'lab jo'natib olsangiz bo'ladi. Tabiiyki, turli davlatlarda kuponlarning narxi har xil edi. Taxminlarga ko'ra, o'sha paytlari 1 dollarga Ispaniyada 22 ta kupon olasiz, Italiyada 66 ta kupon olasiz va har bitta kuponni Amerikada deyarli 3,5 dollardan sotishingiz mumkin. Tasavvur qilasizmi, 1 dollarga 66 ta olib, har bittasini 3,5 dollardan sotish. Yaxshi biznes. Ammo bu ishlarni amalga oshirish uchun byudjet kerak. Hech qaysi bank bunday biznes uchun kredit berishga rozi bo'lmagan. Shunda u o'z tanishlaridan so'raydi. Ular yo'q deya olmasliklari uchun 90 kunda 100%, ya'ni 2 barobar qaytarishga va'da beradi. Agar 90 kun kutishni xohlashmasa, 45 kunda 50% bilan qaytaradi. Ya'ni siz 100 dollar bersiz, 45 kundan keyin bu 150 dollar bo'lib qaytib keladi. Yoki bir to'la 90 kun chidab 2 barobar, ya'ni 200 dollar qilib olsangiz bo'ladi. O'sha paytlari banklar 5% stavka bilan ishlardi. Yiliga, ya'ni siz 100 dollar bankka bersiz, 1 yildan keyin u 105 dollar bo'lib qaytib keladi va farq ko'rasiz, odamlar bankka boradimi yoki Ponzi'gami. Lekin boshlanishida biznes sifatida o'ylangan bu ish keyinchalik o'zimiz bilgan mahinatsiya, firibgarlik, ya'ni moliyaviy piramidaga aylanib ketadi. Gap shundaki, pulini 2 barobar qilib olish xohlaydigan insonlar soni kutilganidan ancha ko'p bo'ldi. Lekin bu insonlarning hammasini pulini qaytarib berish uchun pochta kuponlari yetmas edi. Hammasi uchun 160 million ta kupon kerak, lekin dunyo bo'yicha atigi 27 mingta chiqarilgan. Bu haqida Boston Post gazetasida yozilgan. Undan tashqari Ponzi anchadan beri kupon oldi sotdi ishlarini to'xtatib, faqat mijozlarni pulidan daromad ishlagan. O'z obro'sini saqlab qolish uchun esa shunchaki sotqin qalamkashlarga pul to'lab gazetalarda maqola chiqargan. Uni qamashadi. 5 yil o'tirib chiqqanidan keyin aqli joyiga kiradi va o'zini oilasi bilan halol mehnat qilishni boshlagan. Umrini oxirigacha yaxshi ishlar bilan shug'ullanib, o'z oilasi, yaqinlari bag'rida baxtli hayotda ko'z yumadi. Desam ishonmang, chunki bu kurni faqat go'r tuzatadi. Charles Ponzi ham umrini oxirigacha faqat firibgarlik bilan shug'ullangan va o'lgan kuni cho'ntagida atigi 75 dollar pul bor edi. Shu pulga moslab dafn marosimini o'tkazib yuborishgan. Tanish holat, to'g'rimi? Videoni oxirigacha hali bunaqa voqealarni juda ko'pini ko'rasiz. Islomni uncha ko'p kuttirishmadi. Oddiyroq xonaga olib kirib, suhbatni boshlashdi. U yerda Islomdan tashqari yana bir nechta odamlar bor edi. Ko'rinishidan oddiy ishchiga o'xshaydigan yigit katta daromadni va'da qilib, uslublarni tushuntira boshlaydi. Bu tashkilotning asosiy biznesi treyderlik. Eng ko'p odam olib kelgan rezidentga mashina sovg'a qilganmiz. Shu payt tinglovchilardan biri: "O'zingiz qattasiz bu videoda?" dedi. Shunda spiker akaxonimiz: "Men videoga olganman buni. A kim oladi boshqa?" Islom esa bu holatga tushunmadi. "Hatto tayyor pul beraman deb turibdi. Balo bormi tirnoqning ichidan kirqidirib?" degan fikr xayoliga keldi. Shaxsan meni aniq bitta savol qiziqtiradi. Bu kabi firibgarlarga asosan kimlar ishonadi? Yoshlami, qarilami, boyli yoki kambag'alli, ayol yoki erki, balki qishloqdan chiqqan sodda odamlardir. Qishloqlar haqida gapirma la'nati. Bir toifa odamlarning fikrlashicha asosan kambag'allar aldanarkan, lekin meni juda ham ko'p qiynalgan oiladan chiqqan tanishlarim bor, kam ta'minlangan, moliyaviy yordamga muhtoj insonlar, ammo ular hech qachon bunaqangi firibgarliklarga aldanib qolishmagan va ularga yaqin ham kelishmagan. Hatto logikani ishlatib qaraydigan bo'lsak, kambag'al odamlarni aldanish ehtimoli ko'proq u, chunki ular pulini ko'paytirgisi keladi. U chunki o'zi faqat ahmoq odam ishonadi bunaqa narsalarga.
Yok. Isaac Newton haqida eshitmagan insonning o'zi bo'lmasa kerak. Tarixdagi eng aqlli odamlardan biri, zamonaviy fizikaga tamal toshini qo'ygan shaxs va hattoki u ham moliyaviy piramidalarga aldangan. Bu safar qisqaroq tushuntiraman. 1720-yil Londonda ko'plab insonlar o'z joniga qasd qila boshlashdi. Yuqori va o'rta qatlam kambag'allikka duch keldi. Aniqlanishicha, ularning barchasi South Sea Company, ya'ni Janubiy dengiz kompaniyasi aksiyadorlari bo'lishgan. Bu tashkilot hozirgacha rasmiylashtirilgan eng qadimiy moliyaviy piramida hisoblanadi. Britaniya turli urushlar tufayli o'sha paytlari katta qarzlarga botib ketgan edi. Hattoki o'zini harbiy flotini boqish uchun ham puli yo'q edi. Rostakasim inqiroz. O'sha paytlari g'azna boshlig'i yoki hozirgi tilda aytadigan bo'lsak, moliya vaziri Robert Harley ajoyib sxema o'ylab topadi. Ya'ni Janubiy dengiz degan kompaniyani o'ylab topib, o'sha kompaniyani aksiyalarini sotadi. Har doimgi tema, aksiya arzonligida olasiz, qimmatligida sotasiz. Bu oddiy birja-ku. Buni nimasi piramida deb so'rashingiz mumkin. Gap shundaki, birjada qanaqadir rostakasim kompaniyani rostakasim haqiqiy rasmiy aksiyalari sotiladi. Bu yerda bo'lsa faqat orzu havas sotilgan. Assalomu alaykum. Sir, o'takam, yordingiz-ku. Aksiya bor olasizmi? Nech pul? 100 dollar. Nima qilaman? Qimmatlashsa sotasiz. Ne qimmatlashadi? Chunki biz hozir qarochi Janubiy Amerikaga borib, qullarni, tovarlarni sotamizda, kompaniya o'sib ketadi, o'sha aksiyasi ko'tarilganda siz sotasiz. Keyinch. Bu xolasi yana bitta-ikkita qulla beramiz, baqvat qulla hamma ishlaringizni qiladi. O'zi qizlar orqasidan yurgan do'stlarim aytadi, kerak emas. Janubiy dengiz kompaniyasi aynan Harley tomonidan o'ylab topilgan reja. Ha, aynan o'ylab topilgan. Chunki aslida u hech qanday tayinli rejalarni bajarmas edi. Ammo hammaga biz Janubiy Amerikada qul savdosi va mahsulot yetkazib berish biznesi bilan shug'ullanamiz deyishgan. Ular bu safsatani shu qadar chiroyli yetkazishganki, hatto bu gaplarga qirollik oilasi ham ishonib qolgan. Ishonishga arziydigan sabablar ko'p edi. Bir tomondan Janubiy Amerika hali oxirigacha o'rganilmagan hudud. Undan tashqari u yerdagi hukmron Ispaniyani hokimiyati kundan-kunga sustlashib borayotgan edi. Chunki u yerda taxt uchun janglar va shunga o'xshash holatlar sodir bo'lgan. Va undan tashqari davlatdagi inqiroz umuman boshqa variantni tanlamaslikka majbur qiladi. Hukumatni o'zi homiylashtirgan tashkilotga ishonmaslikning iloji yo'q va shu joyda hamma yoppasiga pul tikadi. Hattoki Jonathan Swift, William Defoe va Isaac Newton ham. 1720-yil yanvarda bitta aksiya narxi 127 funt turgan bo'lsa, avgust oyiga kelib aksiyalar uje 1000 funtgacha ko'tariladi. Lekin har doimgidek bu ish ham parot bo'lgan. Gap shundaki, o'sha paytlari Janubiy dengizga havas qilib, boshqa kompaniyalar ham shu ish bilan shug'ullanishni boshlagan va oddiy aholi ularga ishonib, orqasidan ergashib bor pullarini berishgan. Hammasi xalta bo'lgandan keyin aksiyalarni sekin sotishgan va shu qatorda Janubiy dengiz aksiyalarini ham. Yana shu vaqtga kelib, kompaniyani o'zi ham o'z aksiyalarini sotib olgan. Chunki boshqa iloji yo'q edi, hech qanaqa daromad yo'q va mashi faktorlarni hammasi birlashib, katta kollapsga olib keladi va ko'pchilikni cho'ntagini quritadi. Eng achinarli tomoni, qirollik o'sha paytlar o'z qarzlaridan qutulish uchun shu sxemani o'ylab topgan edi. Ammo reja o'xshamadi va aksincha yana ham ko'proq qarzga botib ketishdi. Shu darajada ko'p qarzga botishdiki, hattoki ularni bir qismini haligacha to'lab borishadi. Mayli, u paytlar odamlar sodda bo'lishgan. Lekin hozir ham rivojlanish ayni avjiga chiqqan payt odamlar shunaqa narsalarga ishonadi-yu. O'zimizda ham bunaqa holatlar ko'p kuzatilgan yoki dunyodagi eng mashhur misollardan biri Medov. Obro'li universitetlarni bitirgan Berni Medov 1960-yil investitsiyaga mo'ljallangan Medov Investment Security firmasiga asos soladi. Xuddi o'zimizdikilarga o'xshab, eng katta artistlar va mashhur insonlarni ishga solib, shov-shuvli reklamalar tarqatadi. Da, Amerikada ham shunaqasi bo'lib turadi. Chunki Medovning o'zi ham mashhur bo'lgan. Nasdaq New York fond birjasiga asos solgan. 30 yil davomida biznesi yaxshi ketgan, lekin 2008-yilgi inqiroz paytida hamma mijozlar o'z pullarini yechib olishni boshlashgan. Chunki u ham xuddi boshqa piramidalar kabi bitta odam pulini boshqa odamga tarqatib o'tirgan edi. Yoppasiga ko'p odam kelib pul so'ragandan keyin albatta biznes sinadi. 2010-yil o'zi firibgarligini tan oladi va uni 150 yilga qamashadi. Umumiy hisobda 50 milliarddan 65 milliard dollargacha pullarni uxlatib olgan.
Nech pul? Bu tarixdagi eng katta moliyaviy piramida hisoblanadi. Nobel mukofoti sovrindori Elie Wiesel yoki Wiesel Madoff haqida shunday degan: "Biz uni xudo o'rnida ko'rardik. Har bir qilgan ishiga ishonganmiz." 2021-yil esa qamoqda vafot etgan. Bilganingizdek, bunaqa sxemalar deyarli hammasi bir xil ishlaydi, ya'ni pulni ko'paytirish va o'zi bilan birgalashib odam olib kelish. Qancha ko'p odam bilsa, shuncha yaxshi. Lekin har doim ham bunaqa bo'lmagan. Masalan, yopiq turdagi piramidalar ham bor. Qanaqasiga yopiq turdagi, u qancha ko'p odam bilsa, qancha ko'p odam pul bersa, shuncha yaxshi-yu deysiz mumkin. Hozir tushuntiraman. 1789-yil Amerikaning Boston shahrida Sara Hall ismli folbin ayol odamlarni katta miqdorda pulni ishlashga ahd qildi. Ladies Deposit Company, ya'ni ayollar depozit kompaniyasini ishga tushirdi. Haftasiga 2%lik daromadni va'da qilib, har bitta ayoldan $200 pul ola boshlagan. Bu tashkilotning oltin qoidasi bor. Erkaklarni umuman kiritmaslik. Hech qaysi ayol o'z eri, aka-ukasi yoki do'stlariga bu sxema haqida aytmasligi kerak. Hech qatta reklama qilinmagan. Lekin shunga qaramasdan u 1200 ayoldan umumiy hisobda $500,000 pul ishlab oladi. U o'sha paytdagi pul edi. Hozirgi pulga chaqadigan bo'lsa, bu uje $15,000,000 aylanadi. Qiziq. Shuncha pulga nechta Porsche 911 berarkini? Jurnalistlar uning ofisiga ayollarning kiyimini kiyib, yashirincha kirib borishadi. Shundan keyin katta maqola tayyorlab uni yomonlashadi, lekin kutilmaganda hype faqat ijobiy tomonga ish bergan. Undan keyin mijozlarning soni ko'payib, u ayol mashhurlashib ketadi. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz, buni oxiri nima bilan tugagan? Albatta, yomg'ir yog'organ va syomka atmay bo'lib ketgan. Biz oxirgacha syomka qilamiz. Bu voqeaning oxiri mana bunday tugagan. Uni qamashadi. 3 yil o'tirib chiqqandan keyin yana shu ishini davom ettiradi va umrini oxiriga kelib 25 sent evaziga fol ochishni boshlaydi. Shunda u qiyinchilik, kambag'alchilik va ocharchilik qurshovida cho'nchagida deyarli bir sent pulsiz vafot etadi. Tanish holat. O'zi shunaqa ayollarni aldash oson, chunki ular tug'umiyi, pul topish ham, ishlatish ham bilmaydi. Haqiqatan ham juda ko'p ayollarni aldash va shunaqa piramidalarga jalb qilish juda ham oson. Lekin bu bilan biz ayollar ahmoq va tug'umiyi deyishimizga sabab bo'la olmaydi. Gap shundaki, jamiyat ayollar uchun aniq bitta programmani yaratgan. Ya'ni u ayol eriga vafodor bo'lish kerak, uyda o'tirib bolalarga qarash kerak, ko'chaga chiqmaydi, ishlamaydi va qanaqadir qimmat kiyim kiymoqchi bo'lsa, значит, eri yaxshi pul topishini kutadi. O'zicha ishlab, o'zi qattandir pul olib qimmat kiyim kiyolmaydi va agar qaysidir dugonasi yaxshi hayotda yashasa, значит, skorey всего, uni shunchaki omadi kelgan, shunchaki eri yaxshi va shunaqa qiynalib qolgan ayollar oldiga boshqa bitta ayol kelib, tez va oson pul topish yo'lini o'rgataman yoki mana shunaqa ish qilamiz, yoki Instagramda qizlar jonlar yaxshimisizlar, biz shu tsela o'zimizni dugonlarimiz bilan bitta ish boshladik, yaxshi ish boshladik, uyda o'tirgan ayollar bir ikkisini pul topsin, internetdan pul ishlasin dedik. Mana shu profilga o'tib bemalol ko'rasizlar, oyiga $500 $5,000 pul topasizlar dugona jonlar. Shut up and take my money. Manimcha hammasini yaxshi tushundingiz. Bunaqangi firibgarliklar deyarli hammasi bir xil ishlaydi. Bir so'm pulni 2 so'm qilish, o'zingiz bilan odam olib kelish va doimiy o'sib boradigan stavkalar. Undan tashqari o'ziga chaqiradigan vahimali reklama, har xil mishmishlar va sizning psixologiyangizga ta'sir qiladigan manipulyatsiya. Piramidani aniqlashning yana bitta yo'li bor. Bu ham bo'lsa tovar. Ya'ni o'sha tashkilot qanaq qilib pul topdi? Qay yo'l bilan sizning pullaringizni qaytarib beradi? Har qalay o'zini cho'nchagidan olib to'lamasa kerak, nimadir sotadi yoki nimadir ish bilan shug'ullanadi. Odatda yo'q narsalarni misol keltirib tushuncha berishadi. Lotereya, aksiyalar, trading, aviabiletlar, chet eldan kelgan dorilarni sotish, tuda-suda. Tuda-suda? O'zimiz yurtda ham buni qishlar yarlashib qolib, puliga kuygan insonlar ko'p. Ahmad Boy, Gift of Legacy, Realna Investitsiya va hokazo. Tashqari tarmoqli marketing ham bor. Uni moliyaviy piramida bilan adashtirish shart emas, lekin haqiqatan ham o'xshash joylari juda ko'p. Здравствуйте. Есть компания Reflame. Хотите купить помаду? Или тушь? Гель для волос, может быть? Сетевой маркетингда asosiy maqsad tovarni sotish. U yerda ham o'zingiz bilan odam olib kelishingiz kerak, lekin bu har doim firibgarlik hisoblanavermaydi. Aynan qaysi kompaniya va qanaqa maqsadda qo'yotganidan kelib chiqib albatta. Eng mashhurlari bu ayollar kosmetikasini sotadigan brendlar va Women Nutrition kompaniyasi. Ular ham xuddi shunaqa noodatiy yo'llarga borishgan. Lekin qanaqa qilib piramida bilan tarmoqli marketingi farqiga borsak bo'ladi? O'sha boy aytganimdek, u kompaniyani daromadini o'rganish kerak. Masalan, 2000-yillarning oxirida Questnet deb nomlangan tashkilot ko'plab o'zbeklarning cho'ntagini va sho'rini quritgan. Ular har xil sehrli buyumlar sotishgan. Masalan, bitta disk bo'lgan, o'sha diskni suvga solib qo'ysangiz,
U suv tirik suvga aylanadi. Vau, foydali shifobaxsh suv bo'ladi. Narxi 600 dollarda qimmat, chunki odamlarni oyligi ham shuncha emas. O'shaning uchun borasiz, boshida 600 dollarga olasiz, keyin o'zingiz bilan ikkita odam olib kelsangiz, undan foyda keladi. Foyda kelib-kelib, keyin o'zini pulini chiqarib olib, undan keyin sof foydaga ham o'tirsangiz bo'ladi. Tabiiyki, bu tovar hech qanaqa suvni jonlantirmaydi. Shunchaki qing'irishlarni bekitish uchun o'ylab topilgan afera. Lekin sodda odamlar shunga ham ishonib, ko'p puliga aldanib qolgan. Questnet chet el kompaniyasi edi. Ular kutilganidek hamma pulni olib, o'z davlatlariga surib qolishgan. Orada ko'plab o'zbekistonliklar jontagi quriydi, bankrotga uchrashadi va har xil taxminlarga ko'ra bir necha milliondan bir necha 10 milliongacha dollar O'zbekiston iqtisodiyoti zarar ko'rgan. Har bitta davr va hududda o'ziga xos aldov tizimlari bo'lgan. Angliyada davlatdagi inqirozni pesh qilib insonlarni aldashadi. Mavrudiyning asosiy quroli inflyatsiya va unda ham yana o'sha inqiroz. Ayollarga moslashgan piramidada aynan ayollar uchun o'ylab topilgan manipulyatsiyalar. Bizni hududlarda esa albatta butun yer yuzi 35 million odam yig'ilib gapirsa bitta daraxt o'shani bariga tushmaydi yerga. Alloh xolamasa, o'shani tutib qo'ymaydi. Shohjahon Eshniyozov avval sudlangan, keyin esa xalq e'tiboriga tushgan shaxs. Umuman oliy ma'lumoti yo'q bo'lishiga qaramasdan, boshqa diplomi bor odamlarni o'zini qo'lida ishlatgan va bu bilan faxrlanib yurgan. Oddiy insonlar unga ishonib 15 mingdan 200 ming dollargacha pullarini topshirishgan. U esa buni evaziga oyiga 10% dan sof daromadni va'da qiladi. Banklarda 20% daromad. Yiliga nimaga boshqalar unga ishongan? Har doimgidek, chunki bu biznesni katta artist va blogerlar reklama qilishgan. Xuddi shunaqa holatni Ahmad Boy va shunga o'xshash firibgarlik holatlarida uchratishimiz mumkin. Biznesing yurishib ketishini xohlasang, artistga reklama ber. Bizadagi artistlar har balon reklama qilishadi. Ming dardga davo doridan boshlab firibgarlik tashkilotlarigacha. Yo'g'urt olaman, hozir sizlarga juda ham yumshoq va qulay bo'lgan pupi-mupi tualetni bumagalarni maslahat beraman. Butun oilamiz bilan ishlatamiz. Har doim maza qilamiz. Tak shu olinglar. O'zi Shohjahon va uning Realna investitsiya tashkiloti nima bilan shug'ullanadi? Forexdagi spekulyatsiya, ya'ni oltin, neft va valyutani arzonligida olib, qimmatligida sotish. Ammo ko'pchiligimiz bilamizki, birjada narxlar qachon o'sib, qachon tushishi deyarli hech kimga noma'lum. Shuning uchun ham qahramonimiz foydani ham, zararni ham 50% ga ishlaydi. Xuddi shu tarzda 500 ta odam pulini olgan, ulardan 100 tasini pulini qaytarib bermagan. Bilasizmi bu qancha pul? 2,5 milliondan 3 million dollargacha. Voy jalol. Esimda, Ahmadboy vasvasasi tarqagan paytlari odamlar bu piramida. Bitta odamning shapkasini olib boshqasiga kiydiradi deyshardi va eng qizig'i shu odamlarni o'zi borib pullarni topshirishgan. Nimaga bunaqa qildingiz o'ka deb so'rasangiz, endi shu yopilib ketguncha bir qism soqqa qilib qolay deyshardi. Lekin bitta narsani hech qachon unutmang. Siz shu yo'l orqali o'sha piramidalarni rivojiga o'z hissangizni qo'shasiz. Ya'ni sizga o'xshab pul to'layotgan odamlarning hisobiga u dalishi ishlayveradi va odamlar pul to'lash to'xtagandan keyin yopiladi. Balki siz o'sha oxiri bo'lib pul to'lagan odam bo'lib qolishingiz ham mumkin. Eng sodda va tupoy misol esa Gift of Legacy. U haqida nima deyishga ham hayronman. Hech qanaqa birja, aksiya, dori-darmon yoki kupon sotib olmaysiz. Shunchaki hozir qo'shilgan odamlar undan oldin qo'shilgan odamlarga pul yig'ib berishadi. O'rtadagi odam hammani soqqasini yig'ib olgandan keyin hamma pulni olib chiqib ketadi. Keyin esa hamma ishtirokchilar bitta pog'ona tepaga ko'tarilishadi. Bitta pog'ona ko'tarilgandan keyin o'zlari bilan odam olib kelishlari kerak. U odamlar ham pul to'laydi va shu orqali yana pog'onalari ko'tariladi. Yangi kelganlar gifter, ya'ni beruvchi, undan tepadagilar builder, ya'ni quruvchi, keyin esa git va legenda nomlarini ham topishadi. Menimcha Gift of Legacy bilan Raid Shadow Legends adashtirib qo'yishgan. Yoki Mobile Legends, Dota. To ist siz pulni olishingiz, ya'ni legenda darajasiga chiqishingiz uchun sizdan tashqari yana 30 bitta odam pul to'lash kerak va juda ham ko'plab etaplardan o'tish kerak. Choza ochiqchasiga piramida, ya'ni bitta odamning puli boshqa odamga o'tib ketadi va hammaning puli yig'ilib tepadagi odamga boradi. Va yana o'sha gap, siz bu o'yinda qatnashib, boshqa insonlarga zarar yetkazishingiz mumkin. Masalan, ko'plab insonlar o'z tanishlarini olib kelishgan, ularga pul to'latishgan, katta va'dalar berishgan, mana qo'shilasan-da, ozgina kutganingdan keyin senga o'sha pullar qaytib keladi deyishganda, nimadir nito bo'lib shartta chopilgan payti o'zlari ham uxlashgan. Yonidagi tanishlarning ham pullariga kuyib ketishgan va ularning orasida qanaqadir nizolar ham paydo bo'lgan. Bu ham xuddi o'sha boshqa piramidalarga o'xshab, oxirgi odam kelguncha davom etaveradi. Lekin boshqa piramidalardan bitta
farkı bu judayam tupoy oyun. To'g'risi 1720-yilda hali internet yo'q. Hattoki odamlar kitob olib o'qishga qiynaladigan paytlari ham bundan aqlliroq, bundan bir mukammalroq piramidadan o'ylab topishgan. Bu yerda prosta gap o'ynaymiz. Prosta sovg'a beramiz, tipa bir-birimizga pul beramiz. Prosta piramida. Siz boshqa odamlarni uxlatish yo'li bilan pul topasiz. Choza to'g'risi o'layar. Men bunaqa odamlarni umuman tushunmayman. Mani bir-ikki marta chaqirmoqchi bo'lishgan, jo'natishgan menga, istoriyalarga qo'yishgan. Tupoy masalasi. Anu bundan oldingi Mavrudi, Ahmadboy yoki Ponsini piramidalarda qachon qanaqadir logika bor edi. Ular nimadir sotardi. Masalan, Ahmadboy mol sotar ekan, uni fermasi bor ekan. O'sha sizlardan pul olib, molni ko'paytirib, o'shani pulini qaytarib berar ekan deyshardi. Siz qachon shunga ishonsangiz bo'lardi. Lekin mana bu Gift of Legacy da hech nima yo'q. Prosta Xudo. İslam hammasini aytilganidek bajardi. O'rtoqlaridan qarz olib 200 dollar to'ladi. O'zi bilan ikkita odam olib keldi. Endi borib 800 dollar sof daromadini olib ketish kerak. Malades İslam, hammasini zo'r qilding. Yasha. Lekin o'sha binoga kelib qarasa, u yerda remont bo'lyapti. Aka, bu yerdagi odamlar qani? Anu tipi chala biznesmen bo'lmi? Ular faqat o'sha kunga arendaga joy olishgan. Keyin ketib yorishdi, boshqa kelishmadi. Azgina qarzim bo'lib qolishdi. Islom ishsiz qolgani uchun biroz tushkunlikka tushgan. Do'stlari allaqachon yaxshi korxonaga joylashib, soqqani bosib yotishibdi. U esa hatto ovqat uchun ham birovdan pul so'rab yuribdi. Alo, u bratishga qarzing qachon qaytarasan? Xo'sh, bu safar ham biz mavzuga har xil tomonlama qarashga harakat qildik. Turli davr va joylardagi vaziyat o'rganildi. Endi videoni oxirida nima xulosa qilsak bo'ladi? Bunaqangi yolg'onlarga asosan kimlar ishonadi? Yoshlar yoki qarilar, balki qishloqli sodda odamlardir. Ayol yoki erkak, boy yoki kambag'al. Yo'q, aslida bu hech nimani hal qilmaydi. Siz qanchalik tajribali bo'lganingiz bilan ham ko'pchilik odamlar o'zining tajribasiga ishonib ham aldanib qolgan. Nimaga bilasizmi? Chunki birinchi o'rinda nafs. Agar sizning nafsingiz hakillab turgan bo'lsa, siz to'g'ri halol joydan ham harom pul topishga harakat qilasiz. Siz nafsingizni tiyib olgan bo'lsangiz, hech kim sizning oldingizga kelib tez va oson pul topish yo'li bilan sizni aldolmaydi. O'shaning uchun birinchi o'rinda nafsga e'tibor berish kerak. O'zi nimaga bu videoda juda ham ko'plab ma'lumotlar keltirdim, chet eldan, qadimiy, har xil vaziyatlardan etdim. Sababi juda ham oddiy, chunki ularning hammasi deyarli bir xil tugagan. Ya'ni juda katta pul yig'gan odamlarning deyarli barchasi kambag'allik, ocharchilik, qiyin ahvolda, hech qanaqa yaqinlarsiz olamdan o'tishgan. Hech qachon siz bir qop pulni yetaklab olib keta olmaysiz. Baribir hech nimasiz o'lasiz va mamlaqa sharoitda odamlar qamoqda o'lib ketgan, yoki avtobus bekatida o'lib ketgan. Ishonmasangiz internetda tekshirib ko'ring. Xulosani o'zingiz qilasiz. Menimcha sizga tushuntirib o'tirishim shart emas. Baribir ozgina bo'lsa ham fikrlashishi biladigan odam bittada tushunib oladi, nima demoqchi bo'lganimni tushunib oladi hamma. Xo'sh, bu safar ham qo'ldan kelgancha videoni yaxshi ishlashga harakat qildik. Xato va kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz, lekin bu gal atidan xato qilmadik. Atidan qilingan xato yo'q, topishingiz shart emas. Shunchaki like bosib, obuna bo'lib, comment yozsangiz xursand bo'lamiz va albatta bu safar ham konkursimiz bor. Konkursimizni yutganlarga Realme 9i smartfon juda ham yaxshi telefon ko'pchilik holatda o'tgan safar ham buni o'ynab berib o'rganadik. Lekin aytganimdek bu safar konkursimizning shartlari yana ham oddiyroq bo'ladi. Xato topishingiz shart emas. Shunchaki izohda 4 tadan ko'p so'zni yozasiz. Bitta so'z yozsangiz bo'lmaydi. Masalan, ajoyib deb yozsangiz bo'lmaydi. 4 tadan ko'p so'z o'zi har doim shunaqa yoziladi. I biz sizni topishimiz oson bo'lishi uchun, bizga oson bo'lishi uchun o'zingizni Instagramingizga ham o'sha komment tagiga yozib qo'ysangiz yaxshi bo'lardi. Va albatta YouTube kanalimizga obuna bo'lishingiz shart. Ikkinchi mani Instagram kanalimga va albatta Realme'ning Instagram kanaliga ham obuna bo'lishingiz shart. Bu narsani biz tekshiramiz. Juda ham oson ishlarni qilib yaxshi telefon yutib olishingiz mumkin. Masalan,
ota-onangizga sovg'a qilsangiz juda ham xursand bo'lishadi yoki o'zingiz mazza qilib ishlatib yurasiz. Nimaga Instagramdagi obuna bo'ling deyotganim sababi, chunki o'tgan safargi konkursda bitta odam yutib chiqqanlarda, ular Instagramingiz yozib qoldiring dedim. Bir amallab ular qattadir yozdilar. Uni hamma kommentlarni o'qib topdim, Instagramlarga kirib yozdim, salom, yaxshimisiz deb yozsam, javob yozmadilar bir hafta davomida. Keyin anchadan keyin YouTube'dagi videomdagi komment yozdilar. Oke, siz meni Instagramni so'radingiz-da, lekin yozmadingiz deb bilsam, u odam menga obuna bo'lmaganlar, Instagram shuni qishlaydiki, siz obuna bo'lmagan inson sizga SMS yozsa, xabar yozsa, u sizga kelmaydi, spamda qolib ketadi. To jest, u odam ham obuna bo'lmagan, ya'ni o'sha konkursda qatnashayotgan odamni ijodiga hurmatsizlik azgina bu. Xali hava, nu mayli endi YouTube chiqdilar, YouTube chiqdilar. Ikkinchidan Instagram ishlatish bilmasdan turib, mana ayblayaptilar. Tipa, mashiniksan, yozmayapsan menga, YouTube chiqdimu, ber sovg'ammi deb. Xatiya men ularga yozganman. O'shaning uchun o'zingizlarga ham, menga ham oson bo'lish uchun, qulay bo'lish uchun, foydali bo'lish uchun Instagramga albatta obuna bo'lib qo'yishingiz kerak. Chunki o'sha yerda men sizlarga yozishim mumkin. Siz yutdingiz. Konkursimizda bitta bu telefondan tashqari boshqa narsalar ham o'ynaladi. O'sha random, ya'ni tasodifiy tanlash yo'li bilan biz g'olib aniqlaymiz. Всё, video tugadi. Albatta like bosing, ayniqsa telefonda ko'rayotgan paytingiz telefondan like bossangiz, mana rangli narsalar chiqib keladi, juda ham chiroyli ko'rinadi, sinab ko'rishingiz mumkin. Izoh yozinglar, faqat shu yo'llar orqali biz sizlar bizani qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Chunki siz like bossangiz bizga pul kelmaydi. Ko'pchilik likeimizni pulini yechib oladi deb o'ylaydi. Yo'q, siz like bossangiz, mani videoim boshqalarga ham chiqib keladi va shunaqa foydali kontentni boshqalar ham ko'rishni boshlaydi. O'shaning uchun bemalol не будь матерью, подпишись. Она бомб? Ты типа будь матерью? Нет.